Assalomu alaykum. Bugun dasturimizda Ukraina dronlari Moskvadagi paradda uchib o'tishi mumkin. Zelenskiy. Eron Hormuz yaqinidagi AQSh harbiy kemasiga zarba berdi. Trampdan umid so'nmoqda. Zelenskiy Rossiya bilan AQShsiz muzokara strategiyasini ishlab chiqadi. Chexiya Moskvadagi paradga boradigan Slovakiya yetakchisiga havo hududini ochdi. Isroil qurol-yarog' ishlab chiqarishga nihoyatda katta pul tikmoqda. Endi esa batafsil. Rossiyadagi hamyurtlarimiz diqqatiga. Agar sizga registratsiya, продление, NN, uydamleniya, трудовой договор, deport запретni tekshirish va boshqa shunga o'xshash hujjatlar kerak bo'lsa, bizga bog'lanishingiz mumkin. Xizmatlarimiz arzon va ishonchli. Murojaat uchun hoziroq ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling. Ukraina dronlari Moskvadagi paradda uchib o'tishi mumkin. Zelenskiy. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy 9-may kuni bo'lib o'tadigan Moskvadagi paradda dronlar hujum qilish mumkinligini istisno etmadi. Bu haqda siyosatchi Yerevanda bo'lib o'tgan Yevropa siyosiy hamjamiyati sammitida ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, bu yilgi yoz Putin uchun kelgusidagi harakatlarni belgilaydigan hal qiluvchi palla bo'ladi. U urushni kengaytirish yoki diplomatik yo'lni tanlash kerak. Biz uni diplomatiyaga undashimiz lozim. Rossiya 9-mayda parad o'tkazilishini e'lon qildi. Ammo bu paradda harbiy texnika ishtirok etmaydi. Agar chindan ham shunday bo'lsa, ular uzoq yillar davomida birinchi marta paradni harbiy uskunalar bilan o'tkazishni o'zlariga ravo ko'ra olmaydi. Ukraina dronlari ham ushbu paradga uchib kelishi mumkin. Bu ularning avvalgidek kuchli emasligini ko'rsatadi, dedi Ukraina prezidenti. Zelenskiy Rossiyaga sanksiyalar bilan bosim o'tkazish davom etishini ta'kidladi va sanksiyalarning 20-paketi uchun Yevropa ittifoqiga minnatdorlik bildirdi. 9-may kuni Moskvadagi an'anaviy parad uzoq vaqtdan beri birinchi marta harbiy texnikalarsiz o'tkaziladi. Rossiya Mudofaa vazirligi buni tezkor vaziyat, Kreml esa terrorchilik tahdidi deb izohladi. Tadbir arafasida mobil aloqa ham cheklanadi. Ushbu cheklovlar nafaqat shahar markazida, balki butun Moskva halqa yo'li hududi bo'ylab joriy etiladi. Kreml paradda davlat yetakchilaridan kimlar ishtirok etishini e'lon qilmagan. Eron Hormuz yaqinidagi AQSh harbiy kemasiga zarba berdi. Eron harbiy dengiz kuchlari Amerika va Isroil kemalarining Hormuz bo'g'ozi hududiga kirishining oldini oldi. Bu haqda Islom Respublikasi armiyasi matbuot xizmatiga tayanib IRNA xabar berdi. Islom Respublikasi harbiy dengiz kuchlari qat'iy va tezkor ogohlantirish bilan dushman Amerika va sionist esminetslarining Hormuz bo'g'ozi hududiga kirishiga yo'l qo'ymadi, deyiladi xabarda. Fars ma'lumotlariga ko'ra, Hormuz bo'g'ozi yaqinida AQSh kemasiga 2 ta raketa borib tekkan. Kemalar Eronning o'tish taqiqlangani haqidagi ogohlantirishlarga e'tibor bermagan. Amerika kemasi hujumdan keyin hududni tark etgan. AQSh qo'mondonligi xabar yozilayotgan vaqtda o'z kemalariga zarba berilgani haqidagi xabarlarni na tasdiqlagan va na inkor etgan. Avvalroq AQSh prezidenti Donald Trump tijorat kemalarini Hormuz bo'g'ozi orqali kuzatib borishga qaratilgan ozodlik operatsiyasi boshlanganini e'lon qilgan edi. Respublikachi ushbu operatsiyani boshlash haqidagi qarorni insonparvarlik akti deb atagan. AQSh qurolli kuchlari markaziy qo'mondonligi Eron portlarini dengiz orqali blokada qilishdan tashqari 4-maydan boshlab kemalarning bo'g'oz orqali o'tishini ta'minlashni boshlashini ma'lum qilgan. Trampdan umid so'nmoqda. Zelenskiy Rossiya bilan AQShsiz muzokara strategiyasini ishlab chiqadi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy AQSh ishtirokisiz Rossiya bilan muzokaralar olib borishning yangi strategiyasi ustida ishlamoqda. Bu haqda Politico nashri xabar berdi. Ta'kidlanishicha, Zelenskiy so'nggi 1 yil davomida Rossiya bilan muzokaralar jarayonida AQSh prezidenti Donald Trampning ko'magini olishga harakat qilgan. Biroq Ukraina rahbari AQShni muzokaralarda ushlab qolishga urinishlaridan voz kechgandek va endi diqqatini boshqa muqobil yo'llarga qaratmoqda, deyiladi xabarda. Qayd etilishicha, Zelenskiy Washingtonning kelgusidagi rolini ehtiyotkorlik bilan baholay boshlagan va Kiyev hamda Moskva o'rtasidagi muzokaralarning navbatdagi bosqichi uchun Turkiya vositachi bo'lishiga umid qilmoqda. Ayni paytda Ukrainada AQShning kelajakdagi yordamiga bo'lgan ishonch pasaygan. Kiyev xalqaro sotsiologiya instituti o'tkazgan so'rovga ko'ra, mamlakat aholisining 40% AQSh Kiyevga yordam beradi deb hisoblaydi. Bu ko'rsatkich yanvar oyiga nisbatan 17% ga kamaygan. AQSh tomonidan Ukrainaga berilishi mumkin bo'lgan xavfsizlik kafolatlariga ishonadiganlar soni esa 39% dan 27% ga tushgan.
Avvalroq Politico Qo'shma Shtatlar ma'muriyatidagi manbalarga tayanib, amerikalik muzokarachilar asosan Eronga e'tibor qaratgani sababli Oq uyda Ukraina bo'yicha muzokaralar mavzusi oxirgi marta qachon ko'tarilganini rasmiylar eslay olmayotganini ma'lum qilgandi. Aprel oyida Vladimir Zelenskiy Yaqin Sharqdagi vaziyat dunyo e'tiborini Ukrainadagi urushdan chalg'itayotganini bildirgandi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, Ukraina Turkiyadan Rossiya prezidenti Vladimir Putin bilan uchrashuvni tashkillashtirishni so'ragan. Zelenskiy Rossiya va Belarusdan tashqari har qanday davlatda Putin bilan uchrashishga tayyor. Chexiya Slovakiya bosh vaziri Robert Ficoning Moskvadagi 9-may paradida ishtirok etish uchun unga o'z havo hududidan foydalanishga ruxsat berdi. Bu haqda Deutsche Welle xabar berdi. Slovakiya tomoni parvozga ruxsat olish uchun standart so'rov yubordi va u kechiktirilmasdan berildi, dedi Chexiya Tashqi ishlar vazirligi matbuot kotibi Adam Chiorgio. U ruxsatnoma qancha muddatga berilganiga aniqlik kiritmadi. Avvalroq Estoniya, Litva va Latviya o'z havo hududini Slovakiya bosh vaziri uchun yopishini ma'lum qilgandi. Bunga javoban Fico Rossiyaga tashrif buyurish uchun muqobil yo'l topishiga va'da bergan. Chexiya Rossiya bilan umumiy chegaraga ega emas. Shuning uchun Ficoga Rossiyaga borish uchun boshqa davlatlardan, masalan Germaniyadan ham ruxsat olish kerak bo'ladi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy 2-may kuni Robert Fico bilan telefon orqali muloqot qildi. Mamlakatlarimiz o'rtasida mustahkam munosabatlar bo'lishi kerak va biz bundan manfaatdormiz. Slovakiya Ukrainaning Yevropa ittifoqiga a'zoligini qo'llab-quvvatlaydi va a'zo bo'lish bo'yicha o'z tajribasini baham ko'rishga tayyor, dedi Ukraina rahbari. Zelenskiy Slovakiya bosh vazirini Kiyevga taklif qildi. O'zi esa Bratislavaga tashrif buyurish taklifi uchun minnatdorchilik bildirdi. Yaqin kelajakda shaxsan uchrashish imkoniyatini ham muhokama qildik. Jamoalarimiz grafik ustida ishlaydi, dedi Ukraina davlat rahbari. Isroil qurol-yarog' ishlab chiqarishga nihoyatda katta pul tikmoqda. Isroil kelgusi 10 yil ichida o'zining qurol-yarog' ishlab chiqarish quvvatlarini rivojlantirish maqsadida mudofaa budjetini 119 milliard dollarga to'ldiradi. Bu haqda Isroil bosh vaziri Benyamin Netanyahu ma'lum qildi, deb xabar berdi TASS. Men qurol-yarog' ishlab chiqarish bo'yicha o'z quvvatlarimizga sarmoya kiritish haqida farmoyish berdim. Kelgusi 10 yillikda bu qurollarni mamlakat ichida ishlab chiqarish va xorijiy ta'minotchilarga qaram bo'lib qolmaslik uchun mudofaa budjetiga 350 milliard shekel qo'shamiz, deya ta'kidladi siyosatchi o'z idorasi tarqatgan video murojaatda. Bundan tashqari u bir necha hafta oldin uchuvsiz uchish apparatlari xavfini bartaraf etish bo'yicha maxsus loyiha yaratish to'g'risida buyruq berganini eslatib, bugunning o'zida bu sohadagi yutuqlar haqida hisobot kutayotganini qayd etgan. Aprel oyi oxirida AQSh Isroilga bir sutkada 6,5 ming tonna qurol va harbiy texnika yuborgani xabar qilingandi. Yuklar 2 ta yirik kema va bir nechta yuk samolyotlari orqali tashilgan.